Turasizmi? Olib keldingizmi? Ha, olib keldim. Muncha qolib ketdingiz. Endi probka hamma yoq bilasiz-ku. Nima forma bu? Ya nima forma bu? Nima forma bu? Barselona. Qoch Barsa kelyapti. Ya va qo'rqmayman Barsadan. Qo'rqmaysiz, Barsaga o'tasiz, значит. Akajonim, mana Uz Digital TVdan mani uyimga, televizorimga HS98 nima bu aka? X98 2000 ta kanal без абонентский плат. 2000 ta kanal. Да. Siz nima yaxshi ko'rasiz sportlarni? Futbol. Futbol hammasi bor. Setanta petanta. Setanta, Petanta, Match TV ko'rmaydigan kanallar hammasi Barsa, Real, El Clasico только там. Hamma futbollar Aa, o'sha ana yerda. ko'rsatmaydigan kubok o'yinlarini ham beradi ha bunda. Повтор lar, like up o'yinlari ham bor. Like up TV. Jang H98. Rahmat akajon, endi buni televizorga qo'yamiz ha uyga. Xudo xohlasa qo'yib beramiz. Chotka qilib qo'yib berasiz. Televizorimni ham, hamma narsalarni ham установка si hammasini o'zlari qilib beryaptilar. Mana bitta formani orqasini ko'rsating. Qaranglar. Uz Digital TV 24/7. Nima 24/7 xizmat qilasiz? 24 7. Telefon qiling, bir kun 3 to'rlarda ko'rasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Uchib kelamiz. Barsa formasi. Realni formasi baribir chiroyli, ha? Nima deysizlar?